Ey erkaklar, xotiningizni xotin emas, xonim deb ayting. Ichingizda mardlar bo'lsa, suyukligim, yorim deb ayting. Xotin demang, jonon deb ayting. Jonin sizga fido qilgan-ku. Bitta bo'sa qo'ngan yuzidan ming yil keta olmaydi kulgu. Xotin demang, sovuq bu kalom. Hech bo'lmasa ayolim denglar. Yolg'onda kim bir yilda bir bor senda fikru xayolim denglar. Xotin deya alqamang zinhor. Ja bo'lmasa ayting ismini. 25 yilda bo'lsa ham bir bor maqtab qo'ying husnini. Onasi deng, onajonisi, ming o'rgilsin mehriboningiz. Uning shodon kulgularidan nurga to'lsin xonadoningiz. Gulim denglar, farishtam denglar, ayting sizdan nima ketadi? Axir bitta shirin so'zingiz ming yil yashashiga yetadi. Xotin deysiz, hoy deysiz goho, mohim oyim desa bo'lmasmi? Bitta so'zdan, birgina so'zdan yarimgina ko'ngli to'lmasmi? Ranjitsalar gohida bilmay, qancha bo'lsa baqirib to'ying. Lekin yoshi 40 dan oshsa ham yaxshi qiz deb chaqirib qo'ying.